2024 yil 12 avgust kuni video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari Buxoroda eng asosiy masala xizmatlarni rivojlantirish ekanini ta'kidladi. Shundan kelib chiqib, bugun Shofirkon tumanida keng ko'lamli loyihalarga qo'l urilmoqda. Mana masalan, Jilvon cho'li bag'rida tadbirkor agro ekoturizm maskanini barpo qildi. Buxoro shahridan 60 km uzoqlikdagi bu maskanda bugun 1 millionta ko'chat yetishtirilayotgan bo'lsa, ularning kattagina qismi noyob daraxtlar ulushiga to'g'ri keladi. 8 gektar maydonda 20 dan ortiq nihol turlari parvarishi cho'l bag'rida haqiqiy tabiat mo'jizasini namoyon qilyapti. 2004 yildan cho'l hududiga kelib 2 gektar yer bilan ish faoliyatini boshlagan biz, hozirgi kunga kelib 50 gektar yetdi ish faoliyatimiz yuritishimiz. O'zim biologiya sohasini bitirganim uchun universitetni o'simliklarga qiziqishimiz borligi tufayli ko'chat yetishtirib, ko'chat sonimiz 1 milliontaga yetgandan keyin o'zi beixtiyor turizm maskaniga aylanib qoldi. Dorivor o'simliklar, goji bor, topinampur bor, rozmarin bor, lavanda bor, namatak bor. Sinov tariqasida ko'paytiryapmiz shuni. Bularning hammasini xususiyati turlicha. Hamma kasalliklarga davo o'simliklar bular. Keyin mana yashil makon umumiy milliy loyihasi uchun har yili kamiga 500 mingtagacha ko'chat yetishtirib beryapmiz hozirgi kunda. Aytish joiz, davlatimiz rahbari joriy yilning 31 may 1 iyun kunlari Buxoroga tashrif chog'ida ham viloyatning turizm imkoniyatlari haqida to'xtalar ekan, keyingi yilda sayyohlar oqimini 5 milliontaga yetkazish. Buning uchun esa mavjud infratuzilmani yanada yaxshilash barobarida yangi yo'nalishlardan keng foydalanish masalasiga ham e'tibor qaratgan edi. Shunga muvofiq, hozirda hududlarning ichki imkoniyatlaridan kelib chiqib, etno, gastronomik va ekoturizm bo'yicha qo'shimcha maskanlar yaratish ishlariga jiddiy kirishildi. Shofirkonning Jilvon cho'li kengliklarida 8 gektar maydonda bog' yaratishni maqsad qilgan Afzal Qo'shayevning tashabbusi bugun yaxshigina dam olish maskani barpo bo'lishiga olib keldi. Bunday joyda ko'chat ko'kartirishning o'zi bo'lmaydi, ammo mashaqqatlarga bo'yin egmagan Mirishkorning sahrodagi bog'ida bugun daraxtlar soni kundan kunga ko'payyapti. 8 gektar yer maydoniga 20 xildan ziyodroq ko'chat yetishtiramiz. Sadaqa ilovachilarimizni o'zimiz payvand qilib yetishtiramiz. O'zbekiston bo'yicha yetishtirib beryapmiz hozirgi kunga. Tayyoridan 5000 dona bor. Shu yilni o'ziga hozir 300 mingta payvand qildik. Kelasi yilga u 300 mingta ham tayyor bo'ladi. Xususiyati endi shurga ham, chag'alga ham, hamma joyga o'z xususiyatiga ega, o'zi chiroyli bo'lib o'sadigan manzarali daraxt. Eng chiroyli, hozir eng qimmatbaho daraxtlardan biri. Suv ko'p talab qilmaydi. Issiqqa ham chidamli. Juda chiroyli daraxt bo'ladi. Bargi ko'p bo'ladi. Juda qalin aylana bo'lib o'sadi. O'zi buni qirqish kerak emas. Shamshod guli, atirgulning 10 dan ortiq turlari, lavanda, bundan tashqari topinambur, rozmarin, namatak kabi dorivor o'simliklarni ko'paytirish borasidagi tashabbus ham tadbirkorga yaxshigina daromad keltirmoqda. Ekoturistik markazimizda 1 gektar joyga ichki va tashqi turistlar uchun alohida 20 xil mevali daraxt ekilgan. Har bir mavsumga kelib o'zini qo'li bilan uzib yeyish uchun moslashtirilgan organik mevalar: shaftoli, zaldori, qarovli, bodom, almani 4 xil 5 xilidan bor. Hamma narsa har bir mavsum uchun mo'ljallab pishadigan mevalarimiz mavjud. Keladigan mehmonlar uchun ana shunaqa 20 xil turdagi mevali bog'imizni ham tashkil qilib qo'yganmiz. Ayni paytda 20 dan ortiq aholini ish bilan ta'minlaganmiz. Mavsumiy ishchilardan tashqari. Shahzoda Rahmonova ham Jilvon cho'lining injiqliklarini yaxshi biladi. U bugun viloyatning olis hududida tashkil qilingan ekoturistik maskanning yanada ko'rkam bo'lishiga o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Men yoshligimdan o'simliklarga qiziqaman, polzeklarga, daraxtlarga, hammasiga qiziqqanligim uchun bolaligim shu hududda, shu cho'l zonasida o'sib ulg'ayganman. Shuning uchun men shu yerga kelib, shuncha daraxtlarni ko'kartirishga, ekinlarni ekishga, hammasiga o'z hissamni qo'shib kelmoqdaman. Asosan biz bu fermer xo'jaligimizda manzarali mevali daraxtlar bilan shug'ullanamiz. Dehqonchiligimizdan pomidor, bodring, loviya, polz mahsulotlari, piyoz, shalg'am, kartoshka, sabzi hamma mahsulotlarimizdan bor. Xalqimizni dasturxonini tekin sochin qilish uchun bog'imizni bir qismini gulzorga aylantirdik. Gullarni yetishtirish uchun ham inson, gullarga ham mehr kerak. Mehr bilan, muhabbat bilan gullardan zavq olib ularni yetishtiraman shuna. Har bittasini yetishtirganimda, ochilganda quvonch bilan, ishtiyoq bilan yana ham menda kuchimga kuch qo'shilib, shu yerda mehnat qilib kelmoqdaman. Kelasi yilda dorivor o'simliklarni ham sonini, shu ko'chatlarimiz soniga yetishtirish rejamiz bor.
Yana bir ahamiyatli tomoni bor. Bu maskan ertaga yashil makon loyihasi doirasida ham viloyat bo'yicha yangi turdagi ko'chatlarni yetkazib berishni maqsad qilgan. Mutaxassislarning e'tirof etishicha, cho'l iqlimiga moslashtirilgan daraxtlar ertaga Buxoroning cho'llashgan va sho'rlangan hududlariga ham to'la mos keladi. Demak, kim tashabbus egasi birinchidan xizmatlar sohasini rivojlantirishga hissa qo'shsa, ikkinchidan boshqa hududlarning obod bo'lishi uchun ham katta zaxirani shakllantiryapti. Qayrag'och bor, sadaqayrag'och bor, chinor, tut Arçalarını 5 kıl turudan bor. Tok yetiştiriyapmız. Buxoro iklimiga, tuprağa mos keladigan mana çöl hududida yetiştirilyaptimi? Demak, hamma joyga oladi u. Arçalarını majavelnik turu bor. Kitob degan turu bor. Rossiyadan urug'ini olib kelib ekyapmiz. O'zimiz ko'paytiryapmiz. Mana bu yil atirgulni ham 20 ming ta atirgul ekdik tevarak atrofga. Namatak ekib uni payvandlab Endi uni ham o'zimiz ko'paytirishga qo'yapmiz. Shofirkon tumanimizga manzilli dasturlar tayyorlangan. Bahor paytida 860 mingta ekilish kerak edi, 900 mingta ekib, 107%ga rejalarni bajardik. Hozir masalan kuz mavsumida 570 mingta reja qo'yilgan manzilli dastur asosiga. Mana shunga Shofirkon tumanida nihol yetkazib berishga o'zimizni Osiyo massivi cho'l zonasida jilvon jilosi mana shu MCJ ham tashkil qilingan. Mana shu MCJ ham nihoyatchilik bilan ham shug'ullanadi, ham ekoturizm bilan shug'ullanadi. Ekoturizmni hozircha endi rivojlantiryaptilar. Nihoyatchilik bilan shug'ullanish azaldan rivojlangan bu kishiga. Mana ko'rib turibsizlar, hozir bu yerda 22 turdagi manzarali daraxtlar yashil makon uchun 1 millionta ko'chatimiz tayyor. Bundan tashqari yana o'rmon xo'jalikka ham zaxiramiz bor. Mana 22 xil turdagi manzarali daraxtlarimiz bizani Shofirkon tumanida tashqari viloyat bo'yicha tarqatiladi. Eng asosan bizaga sharoitimizga mos mana gujum daraxti, qayrag'och deyiladi. Sada qayrag'och gujum daraxtidan payvand qilingan. Mana bu yoqqa ko'rib turganlaringiz katalpa daraxtlari. Shunga o'xshagan bizani yasin, chinor o'zimizning iqlimimizga mos ko'chatlar hammasi shu yerga tayyorlanmoqda. Cho'l bag'ridagi so'lim go'shani kelgusida ekoturizmga qiziquvchi mehmonlar uchun muhim marshrutga aylantirish reja qilingan. Albatta, davlatimizning e'tibori, yaratilayotgan imkoniyatlar sabab Jilvon bag'rida shunga yarasha sharoitlar hozirlanyapti. Bu ham viloyatning turistik salohiyatini yuksaltirishga xizmat qilishi aniq.